Assalomu alaykum, to'rdagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz Misr yozuvchisi Ehson Abduquddus yozgan Yigit degan shundaq bo'lsa degan romanni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda İbrahimning Misrda yuz berayotgan ishlarning kelish manbasini analiz qilayotgan yeriga kelib to'xtagan edik. Endi davomini o'qiymiz. Xabarlarni tekshiradiganlar Angliya askarlari emas. Kechida mengishni man'iy qilganlar, harbiy holat e'lon qilganlar, vatanparvarlarni tutib jazo lageriga qamag'anlar Angliya askarlari emas. Bularni siyosatlar, xalqqa tingilgan siyosatlar qilyotidi. Undaq bo'lsa, Angliya imperiyasining manfaatini qo'g'daydigan bu siyosatlarni kim ijro qilyotidi? Angliyaliklarning g'olchilari, vatan sotqushlar. İxtiyorsiz uning tini juğultab ketdi. Bu xiyollarning o'zini qayerga boshlayotganligi, uning ilkiga o'tib ketsila qutulish mumkin emasligi, o'zini odam o'ldirishga majbur bo'lib qolganligi uningga ayon. Endi u bir misrlikni yoki bir necha misrlikni o'ldirdi. U qo'liga tunji qitim tapancha tutgan kundan tortib, tapanchamni misrlikqa qaratmayman deb nihoyat ehtiyot qilib kelgan edi. Şoňa namoyishlarga qatnaşqanda tapanchasini almagan. Saqchilar uni qo'g'lagan va kaltaklagandimi tapanchasini ishlatishni o'ylabmi qo'ymagan edi. Chunki u tapanchamni misrliklarga tanglasam bo'lmaydi deydi. Ammo hozir uning o'ldirmoqchi bo'layotgani odatdagi Misr saqchisi emas. Boshqa kishilar, ya'ni g'olchilar, vatan sotqushlar, saqchilar, nihoyat kelsa siyosatni ijro qilguvchilar xolos. Shunda qilganda ular bu xabarni oshkorlamay qolmaydi. Nomi pur ketgan g'olchilarning o'ldirilganligini kishilardan yushirib qololmaydi. Kishilar bunda g'olchining o'ldirilganligiga xushal bo'ladi. Qolgan g'olchilar bu xabarni anglasa, Azroilga yo'liqqandek tini sirqiraydi. İbrahim mushu xiyollar bilan azob chekishga boshladi. Bir necha hafta o'tib ketdi. Yangidan yangi xiyollar kechalari uningga uyqu bermaydi. Kunduzlarimi shu xiyollar bilan kun o'tkazadi. Kimning Angliya g'olchisi, vatan sotqush ekanligini qandoq bilgili bular? Xeyli ko'p odamlar bir kishini vatan sotquchi deb yuratdi. Umu o'zini Angliyaliklarning vakolatchisi deb ataydi. Vatan sotqushlarga o'lim jazosi berish kerak. Kishilar u odamga allaqachon o'lim jazosi bergan bo'lsa-mu, texcha ijro qilinmay kelyotdi. İbrahim shu hukmni ijro qildigan odam. İbrahim bu qitimni odatdagiga o'xshash hamrohlarini o'z o'ylig'ini bo'yicha fikr qilishga yetaklab, o'zining ko'nglidagini ularga degizishga tirishdi. Oxir hamrohlari harakatimizni Angliya g'olchilariga qaratayli degan yerga keldi va Angliya g'olchilarini yo'qotmaguncha Angliyaliklardan qutulg'ili bo'lmaydi degan fikrga qo'shilishdi. Ular Angliyaning Misrdagi g'olchisi Abdurahim Pashani o'ldirish planini tuzdi. İbrahim go'yo taqdir ilohidek, hamma ish uning plani bo'yicha o'rindaldi. U atqan birinchi pay o'q nishonga tegdi. Xuddi amdiki o'q arvohni do'zaxqa akirib ketadigandek, orqadan yana 2 pay o'q atdi. Ondan o'zini saqlab turgan mashinaga yugurdi. Mashina asli u chiqqucha orliqda o't oldirilib, darhol mengishga tayyor turish kerak edi. Qerishqandek mashina o't olmadi. Mashina buzilib qolgan edi. İbrahim yugurib ketib, orqasini vaqirgan ovozlarni, qo'g'lab kelayotgan oyoq tivishlarni angladi. Hamrohi ha deb mashinani o't oldirishga tirishadi. Ammo mashina yerga mixlab qo'ygandek o'rnidan qo'zg'almaydi. İbrahim mashinaning yindan o'tida bor kuchi bilan oldiga yugurdi. U hech nimani o'ylamay, nega ketayotganligi bilanmi hisoblashmay yugurdi. Arkasından vaqirash, jaqirashlar anglanib turardi. Saqchi pushtikimi chilindi.
u birining "O'g'rini tutinglar! O'g'rini tutinglar!" degan ovozini angladi. Uning orqasidan qo'g'lab kelayotganlar barg'ancha ko'paymoqda edi. Ular bu balani nima uchun qo'g'layotganligini bilmaydi. Ba'zilar uni rostilla o'g'ri deb bilgan edi. İbrahim nimishqa ularga o'q atmaydi? Bir pay o'q hammani tarqitib edelaydi. Agar oradan biri o'q tegib yiqilsa, qolganlarning shu hamon tarqalib ketishi turgan gap. İbrahim tapanchisini tutquncha yugurib ketyotdi. Ba'zida orqaga burilib qarab qo'yadi. Ammo u qotil emas. U kishilar gunohsiz. Ular vatan sotquchlar emas. Angliyaliklarning g'olchilari emas. Ular kelib o'zini o'ltirayotgan taqdirdimi, İbrahim ularning hech qaysisini o'ltirmaydi. Kishilar borgancha yaqinlashdi. Ularga hadab yangi odamlar qo'shilyotdi. İbrahimning dimi kesildi. Putining piyi tortishdi. Ussab koni qurib ketdi. Uningga qalpoqlari xuddi ikki parcha taqtaydek bilindi. Birdilla u yugurishdan to'xtab edi, qo'g'layotganlar yetishib oldi. Bir necha qo'l uning yelkasidan tangla amburdek qamallab tutdi. U cho'nqur bir tinivilib orqasiga burildi. Uning chiroyi hech qanday ish bo'lmagandek nihoyat tabiiy edi. Bundaq chiroy qalbingizni o'ziga moyil qilib oladi. Sizni az hushingizdan ayritdi. Kishilar uning ko'zlaridan hech qanday huduqush, tamtirash alomatlar yo'qligini ko'rishdida, uni tutib olganliklariga pushaymon qilishgandek qo'llarini bir-birlab uning yelkasidan oldi. Birla saqchining qo'li İbrahimning yelkasidan ching changallig'icha qoldi. İbrahimni sotquning uliga yiniga akeldi. Atrofiga kishilar o'dishib ketgan edi. Ular boshliq va taftish amaldorlari kelgucha kutib turishdi. İbrahim jasadga qarabmi qo'ymadi, chunki bunda qilishni xohlamaydi. Shunga o'likka nazar ko'znimi solmadi. Bireylarning yerda sunaylanib yotgan vatan sotquchining ulikiga qarab, "Xo'p bo'pti" deb pichirlig'ini anglab, İbrahim kulimsiradi. U go'yo "Men gunohsiz" degan hukmni anglagandek bo'ldi. Bu xalqning hukmi edi. Shu kuni oqshimala so'roq boshlandi va bir necha oy davomlashdi. Shu oraliqda İbrahimning jimi hamrohlari qo'lga ilindi. Ular İbrahimning sotqunlik qilishi bilan emas, voqea yuz bergan kuni qo'lga tushib qolgan mashinaning nomeri orqali qo'lga ilingan edi. İbrahimning ishi butun Misrni zilzilaga soldi. Uning ismini hamma odam bilib ketdi. Surati har qaysi gazetlarning birinchi betiga bisildi. Nurg'un advokatlar uning oqlag'uvchisi bo'lishini talab qildi. Ba'zilar İbrahimning vatanparvarlik ruhiga apirin o'qish yuzasidan oqlag'uvchi bo'lishini talab qilgan bo'lsa, ba'zilar mushu delo orqali nom shuhratga ega bo'lish ko'yida bo'ldi. Turmada İbrahim nurg'un xatlarni topshirib oldi. Qiz yigitlar yozgan xatlarda uning bir vatan xoinini o'ldirganligini tabriklagan edi. Tunumaydigan odamlar uningga tamaka, meva-chiva qatorliq narsalarni avatib turdi. İbrahimning opisi dastlabda yig'ladi. Keyin yoshlarini surtib, qaddini rusladi. Dadisi bo'lsa, o'g'li qahramonlarcha qurbon bo'lib jannatga kirgan odamdek gap so'z qilmay jimla yurdi. Bu ahvollarga qarab, İbrahim o'zining qahramon bo'lganligini bildi. Ammo o'zini hargiz qaltis ish qilayotgan odam deb qarmadi. U yilimu burunqidakla. Men qilishga tegishli ishni qildim. Hech bir alayda ish qilganim yo'q. Xalqlar meni qahramon deb hurmatlayotdi deb o'ylaydi. Uni qahramon deb tuniganing nima foydasi? U o'lib ketidi. Maydisiga qahramonlik o'rnini taqab turib darga esildi-ku. İbrahim o'lishni, darga esilishni xohlamaydi. Hayotining mushundaqla oxirlashini asla xohlamaydi. Uning yoshug'isi bor. Issiq qini eqib ketsa, jasoratlik yuragi so'qishdan to'xtab qolsa bo'lmaydi.
Axir İbrahim türmeden qaçış üstüdə baş qaturışqa başladı. Onun iştihası tutuldu. Uyqusi qaçdı. So'roq ahvolig'imu ko'ngil bo'lmadi. U kecha kunduz degidek qachish to'g'risida o'ylanatdi. U so'roq muddatini qasddan so'zishga boshladi. Qachish planini atrofliq o'ylanishga vaqt tepish maqsadida har kuni yolg'on gaplarni qilib, so'roqchini qaymoqtirdi. İbrahim türmüdün qaçıp ketelaydiganligiga ko'zi yetib, qaçishdagi eng yaxshi chora kasal bo'lgan boshqa jinoyatchilarga o'xshash ayni qasr doktorxonasiga berib olish ekanligini bildi. Shuning bilan İbrahim qasddan og'riq bo'lib oldi. Aslida böğrek kesili bor bo'lg'achqa, u böğrek kesili bo'lib qoldim deb turib oldi. Gazetlar uni og'rib qolganlik xabarini bosdi. Jamoatchilik uningga alohida ko'ngil bo'layotgan bo'lg'achqa, hukumatni İbrahimni xorildi deb aybladi. Natijada hukumat İbrahimni ko'rishga turma doktorini avatdi. Uning urug' tuqqanlarimi bir shaxsiy doktorni taklif qildi. Ikki doktor birdek İbrahimni ayni qasri doktorxonasiga yetkash kerak deb qaradi. Bu ikki doktorning bemorni tekshirishdan burunla mushunda qarorga kelmaganligiga bir nima deb bo'lmaydi. Tunji qitimliq so'roqdan keyin taftish amaldori doklad yozishga kirishdi. İbrahim ayni qasri doktorxonasiga yetkab kelinib, alohida bir yataqqa o'rinlashtirildi. Ishik tuvida ikki saqchi go'zatchilik qiladi. Udulidagi uyni saqchi boshlig'i ishxona qildi. Bu Ramzonning birinchi kuni edi. Shu kundan boshlab İbrahim planini amalga oshirishga kirishdi. U oldi bilan kuzatchi saqchilarni o'zining har kuni kech soat 5 da kiyimlarini ratlik, to'liq kiyib, kech soat 11 bo'lganda silitadiganligiga ko'rishga odatlantirdi. Andin saqchi boshlig'i bilan munosabatni yaxshilashga kirishdi. Saqchi boshlig'i yosh yigit edi. Garchi turgan sharoiti o'xshamasimi, u qo'lidagi mahbusidan hech qancha erkin emas edi. Vazifasining cheklanishi bo'lg'achqa, amaliyotda u mahbusning yindiki mahbus. Vaqt o'tkazish uchun paranglashadigan odamga muhtoj edi. U o'zi qarayotgan mahbusning muloyim, madaniyatlik, gapni oz, ammo meg'izli qiladigan eg'ir bisiq yigit ekanligini bayqadida İbrahimning o'zgarmas chiroyining kontrolqiga o'tdi. Chunki shu chiroy bilan İbrahim qalbingizni o'ziga moyil qilib oladi. Butun diqqatingizni o'ziga tortib oladi. İbrahim ikki saqchining ishonchisiga erishish uchun tirishdi. U o'zini tushundirmaslik asosida saqchilarni hurmat qiladi. O'ziga avatilgan pul, yemaklik, tamoqlarning ko'pinchisini ularga beradi. İbrahim keyin yataqdan chiqib saqchi boshlig'ining ishxonasida birdam yerimdam o'ltirdigan bo'ldi. Bir necha kundan keyin u ratli kiyinib doktorxonaning ishxonasiga kirib birdam paranglashib chiqdi. Keyincha İbrahim yotiqiga xeyli uzungacha qaytmaydigan bo'ldi. Bu ish ikki saqchida sal gumon paydo qiladi. Ammo ular gumoniga ishonch turg'izguncha orliqda u qaytib keladi. Bundaq chaqlarda İbrahim saqchi boshlig'i bilan ikki saqchining chiroyidan eg'ir yukdan ozod bo'lgandek, yuragi iziga tushgandek bir ifodani ko'radi. U bara-bara sirtda yurish vaqtini uzatdi. Dastlabda 15 minut, yarim soat, keyin 1 soat, 2 soatda keladigan, oxiri berib 2,5 soatlarda qaytib keladigan bo'ldi. Shu kunlarda bir yosh advokat uningga yoshirincha holda tapancha akilib berdi. İbrahim tapanchani karvatdagi tushakning ostiga tiqib qo'ydi. Saqchi boshlig'i bilan ikki saqchining o'zining xotirjam bo'lganligiga, qechib ketmasligiga ishonganligiga İbrahimning ko'zi yetdi. Demak, ular İbrahimni yaxshi ko'rib qolgan va uningga ishonadigan bo'lgan edi. İbrahim oxir qochadigan kunini bekitdi. Endi chiqib ketsa qaytib kirmaydi. U chiqib ketib 3 soat o'tganda andin saqchi boshlig'i boshliqlariga o'zini ma'lum qiladi. U chaqcha İbrahim ko'zgan yerga berib bo'ladi. U nega borar?
U bordigan joy ustida ko'p o'ylandi. Do'stlari uni Misrdan chiqarib etguncha Qohirada bir necha kun turib qilishga to'g'ri keladi. Balki bir hafta yoki 2 hafta turib qilishimi mumkin. Shu oraliqda qayerda yushinib turish kerak? U hargiz uyiga bora olmaydi. Do'stlarining uyiga bora olmaydi. Chunki saqchilar uni izlab u yerlarga berishi turgan gap. Mehmon saroylarga kirishimi mumkin bo'lmaydigan ish edi. İbrahim o'yla oxir Muhitni yodiga oldi. İbrahim Muhittin Mustafa Ahmed Zohiri degan ismni esida ching tutishga niyat qildi. Muhit yodiga kelish bilan tang İbrahim ixtiyorsiz kulib etdi. Ular Qonun institutining 4-yilligida billa o'qigan edi. Muhitning eng cho'ng aloyligi shu ediki, har qitimliq imtihonda birinchi bo'ladi. Uningda a'lochi o'quvchilardek boshqalarga aralashmaydigan, siyosatdan yiroq yuriydigan, namoyishning vaqtini isrof qilish deydigan aloyidliklarning hammasi tepiladi. Shunga u qo'rqinchoq, ba'zida hatto qo'ldan ish kelmaydiganroq ko'rinadi. Muhit boshqa a'lochi o'quvchilardan bekrak yurakzoda edi. Bo'libmi u İbrahimni ko'rganda xuddi Xudoni ko'rgandek titraydi. Ağzıga gap kelmeydi. Uni bek cho'ng ko'ratdi. Shunlashqimi İbrahimning oldida o'zini qo'yarga yer topolmay qoladi. Saqchilar odam o'ltirib qochib ketgan qotilning mushundaq bir o'quvchining uyiga yoshirinib olishini asla xiyoliga keltirmaydi. İbrahim Muhit bilan ko'rishgandagi ahvolni ko'z oldiga keltirib ixtiyorsiz kulib etdi. Muhitning yumaloq yuzini, samsaqdek burnini, kichkina og'zini, yo'g'on ko'zlarini, Amerikada yasalgan ko'zoynagini ko'rgandek bo'ldi. Muhitning hamma yeri degidek yumaloq edi. Hatto doğuloq kelgan gavdasimi sal simiz bo'lgan bo'lsa, yumaloq bo'lib ketgan bo'ladi. Oldin ola kelishib olmasdilla Muhitni izlab borsa qandoq bo'lar? İbrahimga shundoq qilmoqdan o'zga nima amal bo'lsin? Agar Muhit uyiga kirgizmasa, u zo'rlamaydi. Ammo Muhit uning talabini rad qilmaydi. Chunki İbrahim bundoq o'quvchilarni obdan tushundi. Ular hissiyotini harakati bilan ifodalashni bilmaydi. Muhitdek yigitlar biror qizni yaxshi ko'rib qilishi mumkin. Ammo qizga muhabbatini izhor qila olmaydi. Qizni bu ishondira olmaydi. Ular vatanparvar bo'lishi mumkin. Ammo vatanparvarlikni ifodalashni, bu yo'lda harakat qilishni bilmaydi. Bundoq odamlar hargiz qahramon bo'la olmaydi. Amalsiz ahvol ostida vatanparvarlik harakatlarga qatnashishi mumkin. Muhit vatanparvar ishkanligini amaliy harakati bilan ifodalamagan bo'lsa-mu, vatanini suydi-da. Muhit uni uyda turg'izishga unimasa yoki bu ishqa Muhitning dadisi aralashib uyiga kirgizmasa qanday qilg'uliq? Ish vaqasi yo'q. Boshqa joyni toparman. Qanday bo'lsin, hargiz o'zimni ikkinchi qitim o'limga tutib bermayman. Ishik chekildi. Orqadilla bir saqchining beshi ishikdan ko'rindi. Uning shap buruti chiroydagi tabassumni bildirmaydi. İbrahim efendi, birer işiniz var mı? Dedi saqchi. Rahmat sizga bosh serjant. Mavu tavuzni achiqib yang. İftardan keyin odamning muzdek narsa yegiz keladi, dedi İbrahim to'mpushka ustidagi tavuzni ko'rsatib. Saqchi uyga kirib, "Bo'lmaydi, xudo haqqi, bunda qilsak bo'lmaydi", dedi. İbrahim o'rnidan turdi. Xuddi zimmisidagi majburiyatni ado qilayotgandek to'mpushkidan tavuzni ilib saqchiga sundi. "Xudo haqqi, tavuzni men emas, sizlar yeyishinglar kerak. Sizlar ro'za tutinglar emasmi? Iling, hargiz tortinmang." İbrahim efendi, sizga bek og'indochiligingiz bor ekan-jumu? Saqchi tavuzni chiqib ketdi. İbrahim uy ichida u yoqdan bu yoqqa mangdi. Uning tini jug'ildigandek bo'ldi. Burun har qanday harakatga qatnashganda bundoq bo'lib boqmagan edi.
Chunki u chaqlarda İbrahim qochqin emas, hujumga o'tgan. Bütün diqqati bilan planni o'rindashga berilgan. Faqat ikkilanmagan. Mag'lub bo'lishni xiyoliga keltirmagan. Nazuk mashinaga o'xshash hech narsani his qilmagan. O'zi bekitgan plan bo'yicha harakatlangan edi. Ammo hozir qochmoqchi bo'lyotidi. Shunga uning tini jug'ildab ketdi. Mag'lub bo'lishdan ansirdi. Qichish hujumdan rahimsiz. Qiyinchilik ko'p bo'ladi. Uning ustiga bu uning tunji qilayotgan ishi. İftarga aytilgan zambarak ovozi. Misrda iftar vaqtida zambarak aytilishi bilan xabar qilindi. Uning xiyol jiplarini uzib-etdi. Мәзін azon aytib bo'lgandan keyin u yotoqdan chiqdi. Ikki saqchi ikki o'rindiqda o'tiratdi. Miltiqlari tamg'i yo'laklik edi. Ikkisining o'ttirsiga yana bir o'rindiq qo'yilgan, ustida iftorlik g'izolari turatdi. İbrahim efendi, tamoq keling, dedi ularning biri. Birər gapni ortiq qilib qo'yib, ko'nglidagi maxfiyatlikni oshkorlab qo'yishdan ansirgan İbrahim nihoyat ehtiyotchan bo'lib ketgan edi. Shunga, sizlar yeveringlar. Bir doktor menga o'xshash roza tutmabdikan. Shuning yiniga kirib birdam o'tirib chiqay, dedi. U saqchi boshlig'ining uyiga kirdi. Saqchi boshlig'imi iftor qilyotdi. İbrahim bo'sig'ida turib, samimiylik bilan yaqinchilik qilib, "Salomat bo'ling, baxtlik bo'ling", dedi. Saqchi amaldor darhol, "İbrahim, keling, kirib birdam o'ltiring", dedi javoban. "Rahmat, ro'z tutqanlar bilan billa o'ltirsam bo'lmas", dedi İbrahim kulib turib. U saqchi boshlig'ining uyidan chiqib, koridorni bo'ylab asta mangdi. Odatdikcha mangmay deb o'ylag'achqimu qadam ilishi sal egiz-pas bo'ldi. Shunday qilib bu qitimliq roman o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Kelar qitim ko'rishaylik. Xayr xo'sh, Allohga omonat.